Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar aka ukalar. Agent Match kanaliga. Yo'q. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yangi kirib kelgan aka ukalar, xush kelibsizlar. O'yinimizni davom etamiz, marhamat. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta-bitta like dushib bosamiz, o'yinimiz davom etadi. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar. Yangi kirib kelgan aka ukalar xush kelibsizlar deymiz. Xod o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl, 3 tuzga 2000 rubl prizimiz bor. Marhamat. Bitta-bitta like bosib qo'yamiz от души. Hech jonlaringiz sog' bo'lsin. Marhamat aka ukalar, marhamat. Vrachlar bitta-bitta like dushi bosamiz, marhamat. O'yinimiz davom etadi. Xod o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl, marhamat. Na. Mana az kartangizga tashlab qo'yamiz, mayli. Ha, всё, mayli. Ha, ночью al ko'chaga chiqaman, там alamizda хорошо. Mayli. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar aka ukalar, marhamat. Xod o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl, marhamat. Yangi kirib kelgan bratjonlar bitta-bitta like dushi bosamiz, chin ko'ngildan like bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Marhamat jigarlar. Xod o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. 3 tuzga 2000 rubl prizimiz bor, marhamat. Assalomu alaykum, brat. Va alaykum assalom, va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Acha aka, marhamat. O'yinimiz davom etadi. O'yinimiz 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl, marhamat. O'yinimiz 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl, marhamat. WhatsApp Ziberbank 8981 104 09 00 Baxtiyor chiqadi. Marhamat jigarlar. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. O'yinimiz davom etadi jigarlar. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar jigarlar. Aka ukalar, marhamat. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta like dushi bosamiz. Xod o'yinlar 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat. O'yinimiz davom etadi. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Omadlaringizni sinab ko'rishlaringiz mumkin. Xush kelibsizlar deymiz. Aka-ukalar, marhamat. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta-bitta like dushi bosamiz. Efirimiz keng tarqalishi. Marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Osh shokolad bo'lsin, marhamat jigarlar. Omadlaringizni sinab ko'rishlaringiz mumkin. Xush kelibsizlar deymiz. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Salim Bo'tayev. Salom alaykum brat. Bor bo'ling, ey rahmat. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta-bitta like-ni bosamiz. Marhamat Salim Bo'tayev. Nomerlar bo'sh joylar bor, marhamat. Yangi kirib kelgan bratlar bitta-bitta like-ni dushi bosamiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat, yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta-bitta like от души bosamiz, chunki ko'ngildan xush kelibsizlar deymiz. O'yinimiz davom etadi. O'yinimiz xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Malikmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar akalar? Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Malik aka, marhamat. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Ishlar hammasi ketyaptimi? Marhamat. Jigarlar, xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birgalikda omad tilaymiz, marhamat. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga, barchaga birgalikda omad tilaymiz. Marhamat, Agent Match kanaliga xush kelibsizlar. Poker Svara Sek o'yinimizni boshlaymiz. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Aka ukalar, xush kelibsizlar deymiz. Malikmer, rahmat. Jigarim, xush kelibsiz. Yangi kirib kelgan bratjonlar, aka ukalar, bir tarta laykda dushi bosamiz. Efirimiz keng tarqalishi uchun marhamat. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarim. Chun ko'ngildan bitta bitta laykni bosamiz. Yangi kirib kelgan aka ukalar, xush kelibsizlar deymiz. Xot o'yinlarimiz 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Marhamat. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar. Poker Svara Sek o'yinini boshlaymiz. Hammaga birgalikda omad yor bo'lsin. Marhamat jigarim. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor. Marhamat jigarim. Aç necha kishi bo'ldi? Boshlaymizmi? Boshlaymiz. Ach aka, marhamat. Boshlaymiz. O'yinimiz davom etadi. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl, 3 ta qizga 2000 rubl prizimiz bor. Marhamat jigarlar. Marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. o'yinlari 200 rubl, yutuqlar 1000 rubl. Xush kelibsizlar, yangi kirib kelgan aka-ukalar, bir hammaga birgalikda omad tilaymiz. Marhamat. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta laykni bosamiz, addushi jigarlar, marhamat. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl, marhamat. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Marhamat aka-ukalar, xush kelibsizlar deymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar, marhamat. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta laykni dushi bosib qo'yamiz. Efirimiz keng tarqalishi, marhamat jigarlar. Birgalikda omad tilayman, marhamat jigar. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar marhamat. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar. Xush kelibsizlar deymiz aka ukalar, marhamat jigar. Omadlarimizni sinab ko'rishlaringiz mumkin. Marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Aka ukalar, xush kelibsizlar deymiz. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar. Poker Svara sekundni boshlaymiz. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Marhamat. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar. Poker Svara sekundni boshlaymiz. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Aka ukalar, xush kelibsizlar. Bitta bitta laykni dushi bosib qo'yamiz. Efirimiz keng tarqalishi uchun marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor. Marhamat jigarlar. Marhamat. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birgalikda omad tilayman. Marhamat jigarlar. Uchta tuzga 2000 rubl prizimiz bor. Jigarlar, marhamat. Bitta bitta laykni dushi chin ko'ngildan bosib qo'yamiz. Bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarlar. Xush kelibsizlar deymiz. Xush kelibsizlar Agent Match kanaliga. Aka ukalar, xush kelibsizlar deymiz. Bitta bitta laykni dushi bosamiz. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar. Marhamat. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta bitta laykni bosamiz. Marhamat jigarlar. Efirimiz keng tarqalishi uchun xush kelibsizlar deymiz. Layk bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin ekan. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar. Poker Svara segmentimizni boshlaymiz. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Marhamat. Aka ukalar, xush kelibsizlar deymiz. Marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor. Jigarlar, marhamat. Agent kanaliga xush kelibsizlar. Poker svarasi kanalini boshlaymiz. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar. Aka-ukalar xush kelibsizlar deymiz. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta-bitta like dushi bosib qo'yamiz. Like bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarlar, marhamat. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar. Poker svarasi kanalini boshlaymiz. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Yangi kirib kelgan akajonlar, bir aka-ukalar bitta-bitta like dushi bosamiz, chunki o'ngizda marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor, jigarlar, marhamat. Assalomu alaykum. Yo'q, hali shu. Bu farqi yo'q. Ko'pchina bor. Ya shunday bor. Mayli, taydan az bor. Osh fidi nechaga? Shu gapirsam, kecha men zakaz oldim. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, agent. Xot o'yinlari 200 rubl yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Aka ukalar, yangi kirib kelgan aka ukalar bitta bitta laykni dushi bosamiz, marhamat. Xod o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl, marhamat. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar, marhamat. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Hammaga omad. Marhamat jigarlar. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta bitta laykni dushi bosamiz. Efirimiz keng tarqalishi uchun marhamat jigarlar. Xod o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar. Poker Svara sek o'yinini boshlaymiz. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar. Xod o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar, marhamat. Hammaga omad tilaymiz. Shu ishini sal qanday bo'ldi? Hozir Hammaga birgalikda omad tilaymiz, marhamat jigarlar. Xod o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl, marhamat jigarlar. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta bitta laykni dushi bosib qo'yamiz. Marhamat. Xod o'yinlar 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl, marhamat. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar, marhamat. Hammaga omad tilaymiz. Hammaga birdek omad tilaymiz, marhamat jigarlar. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar, marhamat. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta bitta laykni dushi bosamiz. Xod o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl, marhamat. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar. Marhamat, hammaga birdek omad tilaymiz, marhamat jigar. Добре. Ау. А я скоро, да. Угу. Бармайсың, бармайсың, бармайсың. Похуй. E o inson oyoqdan keladi. Tushunsang bir narsani. Bildiremeyeceğim. Endi nima dalbo yo'q? Qachon boramiz? Qanaqa bormaymizmi? Biz tayyorlanib boraman debdi. Chapingiz sizga desam. Nima berdim? Yo'q, atam tabiiyman. Qaynayma suvni haligisini kesib ketdi. Nasıl sizki? Evet. Uşaqdan aldınız mı? Qancha? 70. Evet. Ya şaşırdı değil mi? Bir şeyle var iken kocaman var ya. Hiç kim yok. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar agent match kanaliga marhamat. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl aka. Uchta tuzga 2000 rubl prizimiz bor, marhamat. Marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl, uchta tuzga 2000 rubl prizimiz bor. Xush kelibsizlar. Hammaga omad. Agent match kanaliga xush kelibsizlar. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta like dushi bosamiz. Like bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarlar, xush kelibsizlar. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilayman. Marhamat. Marhamat, agent match kanaliga xush kelibsizlar. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta like dushi bosamiz. Like bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarlar. Marhamat jigarim. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Uchta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar, marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz, marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta like bosamiz, addushi efirimiz keng tarqalishi uchun marhamat jigarlar. Marhamat jigarlar, xush kelibsizlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta like bosamiz. Like bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat. Uchta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar. Marhamat. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. O'yinimiz davom etadi. Marhamat jigarlar. Marhamat jigarim, xush kelibsizlar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Uchta tuzga 2000 rubl prizimiz bor. Ya'ni marhamat, hammaga birdek omad tilaymiz. Akmal Hamza, assalomu alaykum, hammaga omad. Rahmat jigarim, rahmat. Xush kelibsiz Akmal Hamza. Ishlaringizga omad. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta bitta laykni dushib bosamiz. Layk bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubl yutuqlar 1000 rubl, marhamat. O'yinimiz davom etadi. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl, 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor, marhamat jigarlar. Yangi kirib kelgan jigarlar, aka-ukalar xush kelibsizlar deymiz. Bitta bitta laykni dushib bosamiz. Efirimiz keng tarqalsin, marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat, hammaga birdek omad tilayman. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl, marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta bitta laykni dushib bosamiz. Layk bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarlar, marhamat. WhatsApp 08981 104 0900, marhamat jigar. Marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl, marhamat. Birga bir 600 rubldan bormi? Marhamat jigar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Yangi kirib kelgan aka-ukalar xush kelibsizlar deymiz. Bitta bitta laykni bosamiz. Layk bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin aka-ukalar, xush kelibsizlar deymiz. Canlarınız sağ olsun, ciğerler canlarınız sağ olsun, marhamat. Marhamat, xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta laykni bosamiz. Efirimiz keng tarqalsin, marhamat jigarlar. Agent Machonga xush kelibsizlar. Poker Svara sekonini boshlaymiz. Hammaga birdek omad, marhamat jigarlar. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta like bo'lsa marhamat jigarlar. Like bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. O'yinimiz davom etadi. O'yinimiz xod o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigar. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar. Marhamat. Yangi kirib kelgan aka ukalar Ashurali Karakulov, salom alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz, bratan. Joningiz sog', omonmi? Ubaydulloyev Jo'rabek, salom, brat. Gaz. Marhamat jigarim. Hammaga birdek omad tilaymiz jigarlar. Xod o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor. Ashurali Karakulov, rahmat. Hammaga birdek omad. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta like bosamiz. Ashurali Karakulov, biz ham o'ynasak bo'ladimi? Marhamat jigarim, marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz. Bo'ladi jigarim, bo'ladi. Ubaydulloyev Jo'rabek. O'yin nechi pul? O'yin 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor. Marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta like dushi bosamiz. Like bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarlar. Efirimiz keng tarqalishi uchun marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Ubaydulloyev Jo'rabek, Shirin Lesa ovlab ketdi. Lesa ovlab ketdi. Конечно, ovlab ketadi. To'g'ri ishlamaganingizdan keyin ovlab ketadi jigar. To'g'ri ishlash kerak. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Xod o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat. Ashurali Qaraqulov 2 4 yazing. Marhamat jigarim, marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. 2 4. Ashurali akamizga 2 4 marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xod o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat. Birga bir 600 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. Ubaydulloyev Jo'rabek o'yin avjiga chiqyapti-ku. O'yin avjiga chiqyapti akajon. Marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz. Akajon, nomerdan yozaylikmi nomer? Marhamat jigarim. Hammaga birdek omad tilayman. Karakulov. Ashurali Karakulov tashladim. Baxtiyor ketdi 400 rubl brat. Rahmat, rahmat. Tushdi brat. Ubaydulloyev Jo'rabek Jo'rayev. Bo'sh O'rin bormi? Bo'sh o'rin bor, jigarim, bo'sh o'rin bor. Marhamat. Bo'sh o'rinlar bor. Marhamat jigarim. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarim. Hammaga birdek omad tilaymiz. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta laykni bosamiz. Layk bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat. WhatsApp Sberbank 8981 104 09 00 Baxtiyor chiqadi. Marhamat jigarim. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar. Marhamat, shoshilamiz. O'yinimiz avjiga chiqdi. Marhamat jigarim. Hammaga birdek omad tilaymiz. Bo'sh o'rinlar bor. Bo'sh o'rinlar 1, 3, 5, 6 joylar bo'sh. Marhamat jigarlar. Shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Marhamat jigarlar, hammaga birdek omad. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. 3 ta tuzga 2000 rubl prizlar bor jigarlar. Marhamat. Shoshilamiz aka-ukalar. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta laykdan dushi bosamiz, efirimiz keng tarqalshi. Marhamat jigarlar. Layk bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarim. Marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz. Bo'sh joylar bor. Bo'sh joylar 1, 3, 5, 6 joylar bo'sh. Marhamat. Spiskamizda bo'sh joylar bor. Shoshilamiz jigarlar. Ashirali Karakulov uka, biz endi yana davom birga bir bos ham bosamiz. Birga bir bosqich bo'lsa marhamat jigarlar. Birga bir bosqich bo'lsa marhamat. 600 rubldan birga bir. Yutuq 1000 rubl. Marhamat jigarlar. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar. Shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta laykni dushi bosamiz. Layk bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarim. Laykni bosganining sababi bizning efirimiz keng tarqaladi. Rahmat oldindan. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Shoshilamiz. Bo'sh joylar bor, marhamat. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta laykni bosamiz jigarlar, marhamat. Ubaydullo Jo'rayev menga ham tashladi. Men ham tashladim. Ashurali Karakulov, menga omad. Hammaga omad, jigarim, hammaga omad. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubl, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. 3 ta tuzda 2000 rubl prizimiz bor jigarlar, marhamat. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz, marhamat jigarlar. Marhamat jigarlar. Marhamat, hammaga birdek omad. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta-bitta like bosamiz, obuna bo'lishni unutmaymiz jigarlar. WhatsApp Ziberbank 8981 104 09 00 Baxtiyor chiqadi. Marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat. 3 ta tuzda 2000 rubl prizimiz bor jigarlar, marhamat. Shoshilamiz. Bo'sh joylar bor, mashinalar, marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Bo'sh joylar bor. Bo'sh joylar 1 3 5 6. Marhamat. Ubaydulla Jo'rayev, brat, nechinchi raqamni tanlaysiz? Yozib tashlang sразу. Nechinchi raqamni yozay? Marhamat jigar. Nechinchi raqam? Sразу yozib tashlang. Ubaydulla Jo'rayev, marhamat. Shoshilamiz jigarlar. Marhamat jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat. Ashurali Karakolov. Ha, bosing, nechi joylar qoldi? Bratan, joylar bo'sh joylar bor. Marhamat. 1 3 5 6 joylar bo'sh. Marhamat, shoshilamiz jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta-bitta laykni bosamiz, oddiy. Layk bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Xot o'yinlarimiz 200 rubl, yutuqlar 1000 rubl, marhamat. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar, marhamat. Shoshilamiz. Bo'sh joylar bor, bo'sh joylar 1, 3, 5, 6 joylar bo'sh. Marhamat. Ubaydullo Jo'rayev, brat gaz, brat gazini bosamiz jigarim. Aka xush kelibsiz. Nomerni ayting, nechinchi raqamda olasiz, marhamat. Bo'sh joylar bor jigarim. Malikga salom yana berbor. Va alaykum assalom, va alaykum assalom. Marhamat jigarim. Malikga salom alaykum yana bir bor. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz, brat. Ishlaringizga omad. Marhamat jigarim. Shoshilamiz jigarlar. Ubaydullo Jo'rayev, akajon, nechinchi raqamda? Siz raqam tanlamasangiz biz yozolmaymiz. Sirazi bo'sh joylarda aytishingiz mumkin. Bo'sh joylar 1, 3, 5, 6 joylar bo'sh. Marhamat, hammaga birdek omad tilaymiz. Jigarlar, shoshilamiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat, hammaga birdek omad. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar. Malik mendan 400 ketdi. Xush kelibsizlar akajonlar, xush kelibsizlar. Yangi kirib kelgan akajonlar bitta-bitta laykni bosamiz. Aka-ukalar marhamat. Malik mendan ketdi 400 rubl. Marhamat jigarim. Jigarlar marhamat, hammaga birdek omad tilaymiz. Malik 1 3. Bir uch. Malik akamiz. Malik M akamiz. 1 3. Malik akamiz. Ubaydullo Jo'rayev menga 5-raqamda. Ubaydullo Jo'rayev menga 5-raqam. Ubaydullo. Ubaydullo Jo'rayev akamiz. 5-raqam. Bo'sh joylar bor. Bo'sh joylar 1 6-raqam bo'sh. Marhamat jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilayman. Ashurali Karakulov, bosing brat. Adushi brat. Adushi, shoshilamiz jigarlar. Bo'sh joylar bor, bo'sh joylar. Marhamat, hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad tilaymiz jigarlar. Bo'sh joylar bor, marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad. Birinchi joy Birinchi raqamda Malik M akamiz. Ikkinchi joyda Ashurali. Uchinchi joyda Malik M akamiz. To'rtinchi joyda Ashurali akamiz. Beshinchi joyda Ubaydullo akamiz. Marhamat. 6-chi raqam joylar bo'sh. Marhamat, shoshiling jigarlar, shoshiling. Hammaga birdek omad tilayman. Hammaga birdek omad. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar. Poker Svara sekonini boshlaymiz. Hammaga birdek omad. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta like dushi bosamiz. Chunki ko'ngildan bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Ubaydulla Jo'rayev, men aytdim. Rahmat aytganim uchun rahmat jigarim. Yozib qo'ydik jigarim, yozib qo'ying. 5-raqamda Ubaydulla akamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xod o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Shoshiling jigarlar. Bo'sh joylar bor. Bo'sh joylar 6-raqam bo'sh. Marhamat, hammaga birdek omad tilaymiz jigarlar. Xush kelibsizlar. Yangi kirib kelgan akalar bitta like dushi bosamiz. Shoshiling jigarlar. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Yangi kirib kelgan akalar bitta like dushi bosamiz. Chunki ko'ngildan marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat. Shoshiling jigarlar, shoshiling. Salim Bo'tayev, nechi raqam bo'sh? Salim Bo'tayev akajon, 6-raqamlar bo'sh, marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz akajonlar. Faqat 6-raqamlar joy bor. Marhamat, hammaga birdek omad. Shoshiling jigarlar, shoshiling. Hammaga birdek omad tilaymiz. Achi, salom, menga 6-raqamni bering. Achi akamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Achi aka, 6-raqam. O'yinimiz davom etadi. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad jigarlar, shoshiling. Xotinlar 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. Oxirgi kartamiz akalar. 1 2 3 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Oxirgi kartamiz, marhamat. Birinchi raqamda Malik M akamiz, marhamat. Vonaçka. Ikkinchi raqamda Ashurali akamiz. 11 ochko. Uchinchi joyda Malik M. 20 ochko. To'rtinchi joyda Ashurali. Ashurali akamiz, marhamat. To'rtinchi raqam. 20 ochko. 5-chi joyda Ubaydulla akamiz. 11 ochko. 6-chi joyda Ach akamiz. 19 ochko. Svara akamiz. Svara. 3-chi raqam va 4-chi raqam. Malik M akamiz bilan Ashurali akamizga Svara 20 ochkodan. Marhamat. Svara o'yinga marhamat jigarlar. Ikki bratimizga Svara bo'ldi. 5-chi, 4-chi, 3-chi raqamlar. Marhamat, qo'shilishlar bo'lsa Svaraga 500 rubldan marhamat. Svara o'yinimizga 500 rubldan marhamat jigarlar. Salim Bo'tayev 200 rubl tayladim. Keyingi spiskalarga yozib qo'yamiz. Marhamat jigarlar. Svara, Svara o'yinimizga marhamat 500 rubldan qo'shilamiz. Marhamat hammaga. Birdek omad tilaymiz, aka ukalar, xush kelibsizlar deymiz. Jigarlar, shoshilamiz. Ach akamiz, Ubaydulla akamiz, Svara. Svaraga qo'shilishga 500 rubldan Ach aka, Ubaydulla akamiz. Malik M Ashurali akamizniki Svara bo'ldi. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz, marhamat. Ubaydulla Jo'rayev, menga men qo'shilaman. Marhamat jigarim. Shoshilamiz jigarlar. Ach aka, Ubaydulla akamiz qo'shilar ekan. Marhamat jigarlar. Ubaydulla akamiz qo'shilar ekan, marhamat. Ach akamiz qoldi bu yerda. Malik M akamiz bilan Ashurali akamizniki Svara. Shoshilamiz jigarlar, marhamat. Ubaydulla akamiz 500 rubl tayladi, Ach akamiz 500 rubl. Marhamat. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz, marhamat. Ach aka, kuzatib turgan bo'lsangiz bizni bir ha deb qo'ying. Qo'shilmasangiz joyingizga sразу odam olamiz. Ach aka, ha deb qo'ying. Malik men Ashur. Ashurali akamizniki. Ubaydulla akamiz qo'shilamiz deydi. Svara, marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz, marhamat. Birga bir bormi keyingi o'yinlarda? Marhamat. Birga bir. Achi, men bormi? Achi akamiz ham qo'shilaman deydi, Svaradan. Marhamat. $500 rubl tayladim, ach, men bor. Ach aka. Ach. Hammaga birdek omad tilaymiz, marhamat jigarlar. Oxir kartamiz yana bir marta aralashtiramiz, tuz kelib qoldi. Marhamat, hammaga birdek omad tilaymiz. Oxirgi kartamiz akajon. Shoshilamiz jigarlar, marhamat. Birinchi raqamda Malik M akamiz, marhamat. 10 ochko. Ikkinchi raqamda Ashurali akamiz. 20 ochko. Uchinchi raqamda Malik M akamiz, marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz, marhamat jigarlar. 30 ochko. Uchinchi raqamda Malik M. To'rtinchi raqamda Ashurali akamiz. 11 ochko. 5 raqamda Ubaydulla akamiz. 18 ochko. 6 raqamda Ach akamiz. 18 ochko. 3-chi raqamni tabriklaymiz. Malik M akamiz. 30 ochko. 2000 rubl yutuq. Hammaga birdek omad tilaymiz. Malik M akamizni tabriklab qo'yamiz. 3-raqam bilan 30 ochko bilan qo'lga qo'lga kiritdi. Marhamat jigarlar. Tabriklab qo'yamiz. Malik M akamiz, marhamat. Omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Aka ukalar, xush kelibsizlar deymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Salim Bo'tayev 6-raqam oldi. Marhamat jigarim. 6-raqamni yozaymi jigarim? Hadeb qo'ying, kuzatib turgan bo'lsangiz. Hammaga birdek omad tilaymiz, marhamat. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. Salim Bo'tayev. Salim aka. Ashurali Karakolov. 400 tashladi. Marhamat jigarim. Hammaga birdek omad. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Ashurali Karakolov 400 rubl tashladi. Ach aka, menga 1 va 2 raqamlarni bering. 1 2 3 5. Marhamat jigar. Ach akamiz 1 2 olaman deydi. 3 5. Malik M akamiz. Malik M 3 5. Marhamat. Ubaydulla akamiz, bizni kuzatib turgan bo'lsangiz bir hadeb qo'ying. Barcha aka 400 rubl tayyorladi. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta like dushi bosib qo'yamiz, chunki undan efirimiz keng tarqalishi uchun. Marhamat jigarlar. Ashiral Karakolov menga yozing, brat. Bo'sh joylar bor. Bo'sh joylar 4 raqam bo'sh. 6 raqamda Salim Bo'tayev. Ashraf Karakulov yozing 6ni. 4 joy bo'sh, 4 joy. 4-raqam joylar bo'sh. Ashraf Karakulov onda 4. Ashraf akamiz. Marhamat. Salim Bo'tayev bir hadeb qo'ying, WhatsAppga ili shu yerga hadeb qo'ying bir. Ashraf Karakulov. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta like bosib qo'yamiz. Addushi like bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarlar. Efirimiz keng tarqalishini marhamat. Marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad tilayman. Marhamat. Salim Bo'tayev. Marhamat jigar. Salim Bo'tayev. Salim aka. Salim Bo'tayev ha yozing. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad. Marhamat jigar. O'yinimiz davom etadi. Aka-ukalar, yangi kirib kelgan aka-ukalar marhamat, bitta bitta like. Oxirgi kartamiz aka-ukalar. Hammaga birdek omad tilaymiz, marhamat. Birinchi raqamda Ach akamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz, marhamat. 10 ochko. Ikkinchi raqamda Ach akamiz. 10 ochko. Uchinchi raqamda Malik M akamiz. 17 ochko. To'rtinchi raqamda Ashurali akamiz. 11 ochko. Beshinchi raqamda Malik M akamiz. 11 ochko. Oltinchi raqamda Salim Bo'tayev akamiz. 18 ochko. 18 ochko. Tabriklab qo'yamiz Salim akani. 18 ochko. 1000 rubl. Hammaga birdek omad tilaymiz akalar. Salim akani 18 ochkoni tabriklaymiz. Marhamat, hammaga birdek omad tilaymiz. Xod o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl, marhamat. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Salim Bo'tayev bo'ladi, yozing 4-raqamda. Salim Bo'tayev, Salim akani tabriklaymiz aka. Hammaga birdek omad tilaymiz. Salim aka 4-raqamda. Marhamat, hammaga birdek omad tilaymiz, shoshilamiz jigarlar. Xod o'yinlari 200 rubldan, xod o'yinlari 200 rubldan. Shoshilamiz jigarlar, men hammaga birdek omad tilayman, marhamat jigarlar. Marhamat, hammaga birdek omad. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta bitta like bosamiz. Addi shu like bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarlar. Abdulqodirzoda Dushanbe City dori. Надорем akajon, надорем. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xush kelibsizlar deymiz akajonlar. Salim Bo'tayev bizni WhatsApp'imizga bo'ladi, bo'ladi aka. Salim Bo'tayev akajon, telefon nomeringizni yashab yozib tashlang shu yerga. Salim Bo'tayev, boshqa WhatsAppdan chiqaman. Sразу menga telefon nomeringizni yozib tashlasangiz. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta like dushi bosamiz. Hammaga birgalikda omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. Salim Bo'tayev akajon, nomeringizni yozib tashlang. Boshqa WhatsAppdan chiqaman sizga. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad aka-ukalar, xush kelibsizlar deymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. 3 ta tizga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar, marhamat. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Bo'sh joylar bor. Hammaga birdek omad tilayman. Marhamat jigar. Salma aka, yozing nomeringizni, yozing. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad. Marhamat jigarlar. Salim aka, mana shu nomerga chiqsangiz WhatsApp bor. Salim aka, shu nomerga chiqing, men sizga hozir pulingizni sirasi tashlab beraman. Yozib oling shu nomerni. 8985 55 05 06. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad. Marhamat jigar. Xot o'yinlari 200 rubl, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarim. Bo'sh joylar bor, marhamat jigarim. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad. Ashuralik omad, omad hammaga. Malik M 2 5 yoz. Marhamat jigarlar. Malik M. Malik akamiz 2-chi, 5-chi, Salim akamiz 4. Marhamat jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Agent Match kanaliga xush kelibsiz. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta-bitta laykni bosamiz, addushi. Layk bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarlar. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Salim Bo'tayev. Chiqdingizmi WhatsAppga? Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. 3 ta tuzga 2000 rubl prizimiz bor jigarlar, marhamat. Ashuralik Karakolov. Birni yozing. Ashurali aka, marhamat jigarlar, shoshilamiz. Bo'sh joylar bor, bo'sh joylar bor. Marhamat, shoshilamiz. 3 6 joylar bo'sh, marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad. Shoshilamiz jigarlar, bo'sh joylar bor. Bo'sh joylar 3 6 joylar bo'sh, marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta-bitta laykni dushi bosamiz. Efirimiz keng tarqalishi uchun marhamat jigarlar. Agent Match kanaliga xush kelibsizlar. Bo'sh joylar bor, shoshilamiz jigarlar. 3 6 joylar bo'sh. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 bilan yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. Spiskamizda joy bo'sh joylar bor, marhamat. 3-6 joylar bo'sh. Hammaga birdek omad. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan yutuqlar 1000 rubl. 3 ta tuzda 2000 rubl prizimiz bor. Marhamat jigar. Uchta tuzda 2000 rubl prizimiz bor. Xot o'yinlari 200 rubldan marhamat. Salim Bo'tayev. Salim aka, ana shu WhatsAppga chiqing. 89 8985 55 05 06 ana shuni saqlanib qo'ying, WhatsApp chiqadi. Shu WhatsAppga bir ha deb qo'ying, tamom. Hammaga birdek omad tilaymiz. Yutuqlar 1000 rubl. Marhamat, hammaga birdek omad tilaymiz. Jigarlar. Marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubl, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad tilaymiz. Bo'sh joylar bor, bo'sh joylar. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Aka ukalar marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz. 3-6 joylar bo'sh, marhamat. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Hammaga birdek omad. Bo'sh joylar bor. 3-6 joylar bo'sh. Marhamat jigarim. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarim. Hammaga birdek omad tilaymiz. Aka ukalar marhamat. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta laykda dushi bosamiz. Chunki ko'ngildan layk bosing, qo'llaringiz dard ko'rmasin jigarlar, marhamat. Achi. Marhamat jigarim. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat. 3 ta tuzda 2000 rubl prizimiz bor. Marhamat jigarlar. Shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Hammaga birdek omad tilayman. Marhamat jigar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. 3 ta tuzda 2000 rubl prizimiz bor. Marhamat jigar. Acha aka menga 3 deb bering. Acha akamiz. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Bo'sh joylar bor, bo'sh joylar. 6-raqam bo'sh. Marhamat jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz, marhamat. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta laykdan dushib bosamiz. Bo'sh joylar bor, bo'sh joylar. 6 marhamat. Shoshilamiz jigarlar. Jigarlar shoshilamiz, marhamat. Hammaga birdek omad tilayman. Hammaga birdek omad, marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat. Hammaga birdek omad. Agent Match kanaliga xush kelibsiz. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta laykdan dushib bosamiz. Efirimiz keng tarqalishi, marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Ach aka, aka menga 6 ham bering. O'yin boshlansin. Ach akamiz. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad tilaymiz. Oxirgi kartamiz tuz kelib qoldi. Yana bitta og'irlashamiz jigarlar. Yana tuz keldi. Hammaga birdek omad tilayman. Oxirgi kartamiz, marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Oxirgi kartamiz, marhamat jigarlar. Birinchi raqamda Ashurali akamiz. 20 ochko. Ikkinchi raqamda Malik M akamiz. 10 ochko. Uchinchi joyda Ach akamiz. 11 ochko. To'rtinchi joyda Salim akamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. 11 ochko. 5-raqamda Malik M akamiz. 16 ochko. 6-raqamda Achi akamiz. 16 ochko. Hammaga birdek omad tilaymiz. 20 ochko 1-raqamda Ashurali akamizni tabriklaymiz. Ming. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Salma aka hadeb qo'ying bir marta. Pul tushgan bo'lsa shu galsovga hadeb qo'ying. Kompyuterga. Ashur akam, Ashur aka akamizni tabriklaymiz. Birinchi raqam. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad tilayman, marhamat. Marhamat jigarlar. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Salim Bo'tayev, pul tushdi. Biz bez problema, rahmat. Problema bo'lmaydi bizda. Kimdir nimadir deb yozib yotir, uncha tushunmayman men. Tojikchaga. Это mahanassa deyapti-yu, nimadir deyapti. Hammaga birdek omad tilaymiz akajonlar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta-bitta like dushi bosamiz. Efirimiz keng tarqalishi uchun marhamat. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Marhamat jigar. Ashur Karakulov, men davom etaman. Ashurali aka. Ashurali akamiz. Marhamat. Birinchi raqamda Ashurali akamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad. 3 ta tuzda 2000 rubl prizimiz bor. Marhamat jigarlar. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta like dushi bosamiz jigarlar. Efirimiz keng tarqalishi uchun marhamat jigarlar. Men davom etaman. Ashurali Karakul. Yozdim. Ashurali aka yozdim sizni. Birinchi raqamdasiz. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad. Agent Machkamaga xush kelibsizlar. Marhamat. Salim Bo'tayev, menga yana bir xot o'yin bor, 2 yozing joy bo'lsa. Joy bor akajon. Salim Bo'tayev, joy bor. Salim aka 1000 rubl yutug'ingiz bor edi, 800 rubl tashladik sizga. O'tgan bo'lsa o'tdi deb yozingiz. Agar hozir 4-raqamga yozdim, tashlaysiz unga. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad. Marhamat jigarlar. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl, 3 ta tuzda 2000 rubl prizimiz bor jigarlar. Salim Botayev, ha, hammasi super klass. 1000 rubl yutug'ingiz edi. Bir xot o'ynadingiz, 800 rubl sizga tashlab berganmiz. Hozir 200 rubl tashlaysiz. Mana 4-raqamni yozib qo'ydim Salim aka. Hammaga birdek omad. Shoshilamiz jigarlar, xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad. 3 ta tuzda 2000 rubl prizimiz bor jigarlar, shoshilamiz. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Bo'sh joylar bor. 2, 3, 5, 6 joylar bo'sh. Marhamat, shoshilamiz jigarlar. Hammaga birdek omad. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta-bitta laykni bosamiz от души. Efirimiz keng tarqalishi. Marhamat jigarlar. Shoshilamiz. Hammaga birdek omad. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. 3 ta tuzda 2000 rubl prizimiz bor. Marhamat jigarlar. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad jigarlar, shoshilamiz. Xot o'yinlari 200 rubl, marhamat. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta layk, bitta layk. Layk bosgan qo'lingiz dard ko'rmasin jigarim, marhamat. Xot o'yinlari 200 rubl, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat jigarlar, marhamat. Bo'sh joylar bor. Bo'sh joylar, marhamat jigarlar. 2, 3, 5, 6 joylar bo'sh. Marhamat, shoshilamiz jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Aka-ukalar, marhamat. Yangi kirib kelgan aka-ukalar bitta laykni от души bosib qo'yamiz. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Xot o'yinlari 200 rubldan, yutuqlar 1000 rubl. Bo'sh joylar bor. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Bo'sh joylar bor, bo'sh joylar bor, marhamat. Hammaga birdek omad tilaymiz, hammaga birdek omad. Yangi kirib kelgan aka-ukalar xush kelibsizlar deymiz. Hammaga birdek omad. Xot o'yinlarimiz 200 rubl, yutuqlar 1000 rubl. Malik M 5 2. Malik M tashladi. Malik M 5 2. Malik M. Marhamat, shoshilamiz jigarlar, bo'sh joylar bor, marhamat. 3, 6 joylar bo'sh, marhamat. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad. Jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubl, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubl, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad. Jigarlar, shoshilamiz. Bo'sh joylar bor. Bo'sh joylar 3, 6, marhamat. Hammaga birdek omad. Shoshilamiz jigarlar, spiskamizda bo'sh o'rinlar bor. Bo'sh o'rinlar 3-raqam, 6-raqamlar. Marhamat. Shoshilamiz jigarlar, shoshilamiz. Hammaga birdek omad. Xot o'yinlari 200 rubl, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad tilaymiz. Marhamat, shoshilamiz jigarlar. Hammaga birdek omad jigarlar, shoshilamiz. Marhamat jigarlar. Yangi kirib kelgan aka ukalar bitta laykdan dushi bosamiz jigarlar. Dushi bosamiz. Xot o'yinlari 200 rubl, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad. Bo'sh joylar bor, bo'sh joylar bor. Bo'sh joylar 3, 6 raqamlar bo'sh. Marhamat, hammaga birdek omad. Xot o'yinlar 1000 rubldan. Marhamat jigarlar. Hammaga birdek omad tilaymiz. Xot o'yinlari 200 rubl, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga omad tilayman. Bo'sh joylar bor, marhamat jigar. Hammaga birdek omad tilayman. Marhamat, xot o'yinlari 200 rubl, yutuqlar 1000 rubl. Hammaga birdek omad tilayman. Marhamat jigar.